Beshinchisi qiziq odam. Kim? Po'lat chaqirdi do'sti. O'tirishga ruxsat oldingmi? O'tirsam bo'ladimi? Po'lat alamda. O'sha Po'latni ko'rdim. Kelishgan yigit ekan. Bu odam orqasida mafiyaning barcha qoidalari ostin ustun bo'ladi. Oilaning orqasida kim bor? Juda qiziqyapsanmi? Oynaning orqasidagilardek emas. Juda bemalol, juda mahoratli. U yangi qonun yaratadi. Bir erkaklik qilib, bu yerga tushsang, 40 ayollik qilsang ham bu yerdan chiqa olmaysan. Prokurorni o'ldirding, haydovchini yollab, suiqasd rejalashtirding, yana bemalol aylanib yuribsan. Turkiyada aytganlaringni qila oladigan odam bormi? Yo'q edi. Mana sen bo'lding. Hech qaysi odatga amal qilmaydi. Sigaret cheksam bo'ladimi? Qahva ichishing ham mumkin. Unda chiroq bo'lsin. O'chir ovozingni.